Hayot shunday yaralgan. Kim boyvachcha, kim g'arib. Kimlar olisga ketgan o'z baxtini axtab. Kim nochoru, kim bemor, davo istar, dardi bor. Hayot shunday dilozor, nomardi bor, mardi bor. Kim chiroyli yaralgan, ammo ko'zlarida nam, bu 5 kunlik dunyoni doim nimasidir kam. Kimdir ko'rgan xiyonat, o'zi sevgan yorini, shu insonga ishonib kechgan emish borini. Kimlar bola chaqam deb yot ellarda sarsondir. Shu jujuqlar bo'lmasa, hayot qadri arzon. Kimlar yashar otasiz, kimlar esa xor qilgan. Otang bormi, shukur qil, ular yo'qdan bor qilgan. Kimlar ona poyiga gul to'shaydi har onda. Kimlar onasiz qolib, yig'lab yurar armonda.